Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bu qismga xudo xolasa Namangan mashina bozoridan chiroyli qilib tikuvlardan video qilib tayyorladik 11 iyul kuni. I variantga ham bor xudo xolasa dehqonlardan arzonlaridan chiroyli qilib video qilib tayyorlash harakat qildim. Videoni ko'rasizlar xudo xolasa like bosib obuna bo'lmaganlar obuna qo'shlarini so'rayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Xo'p, assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar, Namangan mashina bozoridamiz. 11 iyul xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib mana tikuvlardan taqdim qilamiz. Tikuv bozoridamiz. Xo'p, bu tikuvimiz 2001 yilda ishlab chiqarilgan oq rangda ko'rib turibsizlar. Xo'p, kraskalari toza deyishdi. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Bu do'st, alere krasitema ishlanmagan Bütün xudo xolasa stokalarigacha. Oldi orqalar butun. Motor hada o'ylar qanaqa tog'a? Zo'r, motorlar vobshe 3 edi. Motor ichmadim. Bir ko'rsatdi. Hoppa, qancha yurdi tog'a bu? Men o'zim ko'raman, qo'yaman. Xo'p, akkumulyator holati, motorlari yaxshi deyshti. Gazi bor ekan ha? Ha, metan gazi bor. Nechtalik yo? 40 talik. 40 talik. 180 yuradi. 180 yuryapti. Karobka 5 talik ha? Ha, super. Eshik holati polik, chexol ko'rib turibsizlar. 459 000 yurgan magnetofonlar bor, 5 talik karobka. O, barqa holatlariga keladigan bo'lsak. Stokalari. Tog'a bagajini bir ko'rsatib qo'yek. Hoppa. Vo, mana gazlari bor do'stlar. Arqa holatini ko'rib turibsizlar, choklari joyida unda olasa. Hop. Ichki holatlari. Sizlardan aka bu? Necha pul hoshtog narxi? Termi. 2.5 kami bor. Ha. Kelishtirib berasiz. Ha, kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Bo'lib berishga variantga? Yo'q, yo'q. Faqat naqqa. Naqqa o'tamiz. Bermayotganingiz qancha hozirgi paytda? Endi bozori, endi kirdim bozorga biz ham. Ikkini pastida bitami? Yo'q, yo'q. Atrofida? Ha. Telefon qilish og'irsin. Generalni beriladi, ha? Ha. Telefon raqamingiz? 94lik 156 76 raqamlariga telefon qila olasizlar. Namanganda shu yerda bitadi xudo xolasa dokumentlar. Bozoringiz bersin. Xo'p aziz obunachilar, mana navbatdagi ko'rib turibsizlar, oq rangda tikuvimiz 97 yilda ishlab chiqarilgan. To'rtta yangi balonlar qo'yilibdi aka. Kraskalari qanaqa buni? Kraska shu kapotda tomda bor. Kapotda tomda. Ichiga o'tgan o'tmagan? Yo'q, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Xo'p, mana yonboshdan ko'rinishlari. Motor hadovoy karobkalari qanaqa? Yaxshi. Yaxshi, xudo xolasa. Rasxot yo'q-a? Yo'q, ilgagini. Ha, mana ekan. Motorlar yaxshi deyishdi. Xo'p, 97 yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, balonlar yangi, ko'rib turibsizlar. Yumshoq. Karobka 4 talik? 5 talik. 5 talik luksidan. Eshik holati lilolim. Chexollar bor mana. Tepalar mana asibga bo'pti. Ataloylar chiroyli. 5 talik karobka, magnetofon, 599 000 yuribdi mashina. Ichlari. Bagajni ko'rsatib qo'yay aka.
Yaxşı. Barqa holatiga keladigan bo'lsak, zapaskalar turibdi. Ha, zapaskasi bor. Zapaska taylari shumka ekan-a mashina? Ha, yo'q, shumka. Shumka. Choklari joyida, xudo xolasa. Oppa, narxi necha pul aka? Narxi 2000. 2000 kami bor. Ha, kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bo'lib berishga variantga? Yo'q, yo'q, faqat naqqa. Generalni beriladi-a bunga? Hammasi bo'ladi, o'zimning nomimda. Bo'ldi, o'zingiz nomingizda. Telefon raqamingiz? 93lik 177 45 46 raqamlariga telefon qila olasizlar. Kelishtirib yo'lda qilib tushib berishadi. Bozoringizni bersan aka. Xo'p, 2001-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagisi. Kraskalari qanaqa bunda? 30% kaltaga yo'qmi? Oldi orqalar butun, ha, xudo xolasa. Bo'ldi. Hoppa. Xo'p, motor holati yangi qilingan. Akkumulyator yangi ekan-a? Kapotda bormi kraska? Ha, kapotda bor. Bu balon holatlari ko'rib turibsizlar mana. Xo'p. Karobka 5talik, 4talik? 4talik. 4talik karobka. Eshik holati ko'rib turibsizlar. Nilonli polik chexol barlari bor. İçki xolatları. Hadavoylar yangi qilingan. Xo'p, 400 ming yuribdi. Magnitofonlar yaxshisidan, xudo xolasa. Pultlari bormi buni? Hammalasi. Pultlarigacha bor. Gap yo'q. Hoppa. Xo'p, mana arqa holatlari. Stokalari ham yaxshi. Yorilgan joyi yo'q. Bütün xudo xolasa aka. Bagajini bir ko'rsatib qo'yaman aka. Hoppa, pioner kolonkalar o'rnatilgan, i magda qo'shimchasi ham bor ekan-a. Xo'p. Choklari. Yaxshi. Aka, narxi necha pul buni? 28 million. 28 million kami bor. Kelishtirib berasiz. Bermayotganingiz bo'lmayaptimi buni hozirgi paytda? Yo'q, yo'q. Birinchi bozor. Bo'ldi. Ikkini atrofida qilasizmi? Shunaqa atrofda. Ikkini atrofida berasiz, xudo xolasa. Generalni beriladi. Metan gazga ruxsati bor. Metanga ruxsati bor. Telefon raqamingiz? 93lik 794 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi aka. Variant ketib menim bo'lib berishga? Yo'q, faqat naqqa. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, Namangan mashina bozoridan polni navorot qilingan. Buni bir ikki bozor oldin chiqargan edik. 2004-yilda ishlab chiqarilgan polni navorot qilingan, xullas Mers. Ichlari polni ashibga bo'lgan. Mana bir aylantirib ko'rsataman. Arqadan ko'rinishlari. Motor hadavoylari ideal, xudo xolasa. Ichki holatiga keladigan bo'lsak, xo'p, Mers rollar, vo. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Kuzov chexol, bar bor, eshik holati. Bu koreyskin. Ta'mirlab beradigan ham bor, mashina qilib deb. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Xo'p, bu koreyskiy emas aka, yo koreyskiy. O'zbek. Gap yo'q. Oxirgi VIP-skalardan magnitofon bor. Aka, buni yurgani qancha edi? Polik chexollar. Yurgani hozir motor qilingandan keyin 1600 yurib qo'yadik. 1600 yurdi motor qilingandan keyin. Gap yo'q. Motor holati mana ko'rib turibsizlar, akkumulyator yangi. Xo'p, 2004-yilda ishlab chiqarilgan.
Detalları uzun iki. Kraskaları... Kraskası polunu boyadırken. Polun nasıl bir jit boyadırken? Ben onları bana görüp durup siler sakin deyiz ki. Kaltaki yok. Hoppa. Yaxşı doğrusu. Bagajını yamır görsatıp hemen. Ooo. Gap yok. Bu yoru varsa gerek bu. Tiki od içinde. Polni maşine şunki. Hop kalonkalar. Bir yerde koşumçası. Pioneer. Udarı bastıyken bana. Bu ne çivalt köş çıkaradı bu? Hop, zadni kamera, video registrator. Nu maşina polni navorot qilingan, kamchiligi yo'q. Nimani aka? Stoplarini ham qo'yib. Gap yo'q lekin. Bunga generalni beriladi aka? Beriladi. Nomerlari ham 015. Nomerlari bilan beriladi. 4.5 kami bor. Kelishtirib beriladi. Variantga chiqmaydimi? Variant yo'q, faqat to'ra qurg'onga chiqadi. To'ra qurg'onga variantga chiqadi. Oldindan bir 2000 puli bo'lsa, qolganini kelishilgan holatda 6 oygacha beramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz bunga? 97 97lik 230 72 72 raqamlariga telefon qila olasiz. Telefon qila bog'lansalaring, kelishtirib, xudo xolasa yo'lida qilib tushib berishadi do'stlar. Mashina xudo xolasa ideal. Mana ko'rib turibsizlar. Gap yo'q ekan. Aka bozoringiz bersin, xudo xolasa telefon qilishadi. Favorit nishonlari ham bor mana. Bakovaniylarda. Xo'p, mana navbatdagi tikoyimiz. Ko'rib turibsizlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda. Xo'p. Balonlari yangi ekan aka buni. Qasabi avtoshaharmi? Mustang US YouTube'dan tog'a. Kraskalari qanaqa? Tikoyni biz chiqaramiz pastayanni. Yaxshi, Alloh omadingni bersin. Xo'p. Kraskalari asbjit bo'lganmi? Bir qator asbjit bo'lgan. Kaltagi qanaqa? Hali ruxsat qilingan. Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Motor xadovoy karobkalari yaxshi. Bu. Dehqonchilik bu aka. Hoppa. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, akkumulyator yaxshi, xudo xolasa kök svet yonib turibdi. Motorlar yaxshi deyishdi. 99-yil. Mashinaning kaltagi yo'q ekan. Karobka 4 ta, 5 ta? 4 talik. Eshik holati, nilolim, polik, chexol. 4 talik karobka. Rol holatlari 523 ming yuribdi. Magnetofon bor. İçleri, salon kısmı. Stokerleri joyida xudo xolasa. Dehqonchilik. Mana. Bir yorug' joyi yo'q ekan. Telefon qilib bog'lanib. Hoppa. Hop, stokerlari. Aka bagajini bir ko'rsatib ber. Hoppa. Hoppa. Zapaskalar turibdi, ko'rib turibsizlar, taylari mana cho'klari dog'lasa yaxshi. Mashina dehqonchilik. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Narxi necha pul buni aka? 25 million. Qancha? 25 million deyapsiz. 25 million kami bor. Kelishasiz. Bermayotganingiz qancha buni aka? 18. Qo'shilsa ketadi. Millionga dollarga bermayapsizmi? Millionga. Telefon raqamingiz?
99'lik 838 23 91 generalni beriladi. Bo'lib berishga variant qachon? Faqat naqqa. Bo'ldi aka, telefon qilishadi. Xo'p, mana navbatdagi TKO'yimiz 2000-yilda ishlab chiqarilgani, 4 ta yangi balonlar qo'yilgan. Xo'p, kraska qanaqa bunda? Kraska qilinmagan, radno kraska deb turibdi. Eda beda endi yaxshi. Boshqalar qilingan. Ha, bo'ldi. Motor hadovlari qanaqa aka? Yaxshi, xudo xolasa. Karobka 5 talik. 5 talik karobka. Hozir kapot ochiq ha? Xo'p, motorlari yaxshi deyishdi. Akkumulyator holati mana changi bilan turibdi. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Mashina dehqonchilik. Xo'p, eshik holati, lilolim polik chexol ko'rib turibsizlar. 194 ming yuribdi mashina, magnetofonlar bor. Tablo almashgan. Ha, tablo almashganmi? Tablo almashgan. Kuyib qolgan. Kuyib qolgandi? 400 ming. Bo'l 400 ming atrofida, 400 ming atrofida. Bo'ldi. Lilolim chexol poliklar qilingan, karobka 5 talik. Arqa holatlari ke mana. Ko'rsatib beraman. Stokalari yaxshi butun. Mashina dehqonchilik. Do'xolisi. Mana yorug' joyi yo'q. Hoppa. To'tta yangi balonlar qo'yilgan. Bagajini bir ko'rsatib beraman aka. Xo'p, zapaskalar turibdi, choklari nimani ko'rib turibsizlar, yaxshi xudo xolasa. Yorug' joyini ko'rmayapman lekin stokalarida ham. Olda arqalab butun xudo xolasa. Narxi necha pul aka buni? 2000 2000 kami bor. Kami bor. Kelishtirib beriladi. Beriladi. Dehqonchilikmi o'sha? Dehqonchilik. Bo'lib berishga variantga? Faqat naqqa. Generalni beriladi, dokumentlari behijolar. Behijolar. Vermayotganingiz qancha hozirgi paytda? Endi olib keldik-da. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 93lik. 776. 6308. 6308 raqamlariga telefon qila olasizlar, kelishtirib yo'lda qilib tushib beriladi. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi 98-yilda ishlab chiqarilgan TKO'yimiz. Xo'p, Namangan mashina bozoridan. Kraskalari qanaqa buni aka? Polni bo'lgan, asbest bo'lgan. Kaltaga yo'qmi? Yo'q. Kaltaga yo'q. Old arqalar butun xudo xolasa. Motor hadovoy karobkalari? Jim. Yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, 98-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Detallar almashmagan, akkumulyator holati. Choklarini ko'rib turibsizlar, dehqonchilik mashina. Balon holatlari, ichlari mana. Balonlari yaxshi holatda. Karobka nechtalik bunda? 5 ta. 5 talik karobka luksidan. Xo'p, eshik holati lilolim polik, chexol bar. Hoppa. 407 ming yuribdi mashina. Stokalari yaxshi. Yorug' joyi yo'q. Xo'p, arqa holatlari kalonkalar bor ekan, ha? Ishlaydimi, aytayaptimi hozir? Aha. Aytayapti hozirgi paytda. Hop. Variantni bermaysizlarmi buni aka? Beraman.
Yok, variant yok. Fakat nakka. Hoppa, şumke ekene. Şumke. Kahvaltıları. Şu abdurun ekiyorum ya oğlu. Çokları. O şimdi şumke, dehkancılık. Oldu ya abi. Kalonkaları bol. Generalni berlam. Generalni yapar mı tam? Bol. Narxi nechi pul? 17 million kamida. 17 million kami bor, kelishtirib berasiz. Bermayotganingiz qancha hozir paytda? 13.5 ga berilmadi. 13.5 ga berilmadi, qo'shilsa ketadi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 93. 93lik. 797. 72. 76. 76 raqamlariga telefon qila olasizlar. Kelishtirib yo'lida qilib tushib berishadi. Bozoringizni bersan aka. Hop. 5ta skorli. 5ta skorli. 99-yil ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikuvimiz oq rangda turibdi. Hop, kraskalari qanaqa to'g'ri? Kraskasi toza. Kraskalari toza. Sirashni kaltagi yo'q. Motor, xadovoy karobkalari zo'r do'mis. Açılıyor neyinde? Açılmadı lakin. Aşama tros mıydı? Ha tros, tros. Bundan ortada atılı mesaj geldi değil mi? Aç çok iyi, kaydı açtı. İlge yine toplamda. O balonları yaş kalattı dostlar. Kiraskeleri toza değiştiğinde sıraçlı keltek yok eken. Aç şurada, aç bir de. Beşte karobka. Lilolim chexollar qilingan. Xo'p, 598 ming yurgan magnitofonlar bor. Mana ichki holatlari. Kalonkalar bor. Narxi nechi pul deyapsizlar? Narxini 17 ga tushib beramiz-ku. 17 million kami bor. Kelishtirib beringlar. Kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Variantgacha bo'lib berishdi. Variant ham bo'laveradi. Oldindan bir 500 600 shunaqasini beradi, qolgan keyin beraveradi. Qanchagacha? 3 oy, 4 oygacha? 3 oyga beraveradi. 3 oyga 500 600 dollar puli borga variantga chiqadi. Generalni xolasa generalni qilib oladi, xolasa o'tkazib oladi. Hamma joyida. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 94lik 307 307 70 77 77 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin tog'a, telefon qilsangiz. Omad tilaysiz sizlar. Xo'p, 99-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Namangan mashina bozoridan navbatdagi tikuvimiz bardavoy rangda. Kraskalari qanaqa buni? Kraskasi qanaqa ekan? Ikkita eshikda kichkina petnosi. Ikkita eshikda petnosi bor kichkina. Nariy tomonda? Tomon kichkina edi. Balonları görüp durursunlar bana. Karobka neştelik? Tötteli. Tötteli karobka. Motor hadavoyları yaksın ki. Motor hadavoyları yaksın geçti. 1999 yıl işlep çıkarılıyor. Hop, akımlatır kolatı. Motorları yaksın. Hop, eşik holati. Oraya tırsın mı? Milyonun poli kichik hollar qilingan. 900 ming yuribdi. Stokalari yaxshi. Mana. Hoppa, ichlari.
Korktu değil mi sizde? Hakkı bagajlı bir körsatıp be, aç verin. Hop. Zapaskalar turuptu, çokları. Stokalar ham yorug' joylari yo'q ekan aka. Yo'q. Yaxshi. Svarka ham tegmabdi. Narxi necha pul aka buni? 23 million dedi. 23 million kami bor. Kelishtirib berasiz. Bo'lib berishga variant qachon? Naqd bo'lsa yaxshi. Faqat naqd bo'lsa yaxshi. Bermayotganingiz qancha qoldirib? 50 baho qilishman. Baho qilishman. Endi boshlaymiz. Endi birinchi bozor. Telefon raqamingiz 99. 99lik 080 080 7323. 7323 raqamlariga telefon qila olasizlar. Kelishtirib yo'lida qilib tushib berishadi, xolos. Bozoringizni bersangiz.